Siz xavotirlanmang. Qiynalayotganim yo'q, hammasi yaxshi. Faqat siz yetishmayapsiz-da. Sizni juda ham sog'indim. O'zimni o'rgilay sendan. Men ham seni sog'indim. Ay jonim, siz duo qilsangiz, albatta baxtli bo'laman. Sizni duoingiz o'tadi. Ha, aytganday, ammam kelgandi. Sen bilan bir yigitni uchrashtirmoqchi ekan. Yanami? Ammam menga kuyov topishdan charchamadilarmi? Undan ko'ra uyimizni qaytarib bersin. Ana o'shanda yaxshilik qilgan bo'ladi. Boyvachcha yigit deyapti. Sorg'ich o'rniga pul so'rdirishgan-a? Ana u yaramasga o'xshagandir-da. Oyim menga unaqalar yoqmaydi. Bizni uydan chiqarib yuborgan ammam endi meni baxtimni o'ylab qoldimi? Ammam nima desalar ham, men yo'q deyman. Hali alamim bosilmagan. Agar ammam bizni uydan haydab chiqarmaganida, men mana bu yerlarga sarson bo'lib kelib yurmagan bo'lardim. Mayli, o'ylama qizim. Mashrab kelib turibdimi? Ha. Har ikki kunda keladi. Hammasi yaxshi. Siz bilan Sulaymon bobom yaxshi o'tirsanglar bo'ldi. Oyi, meni ishim boshlanay deb qoldi. Yana gaplashamiz. Xo'p qizim. Yaxshi o'tiringlar. Vaqtingiz sog' bo'ling. Xayr. Xayr. Kimmi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Tozalashga keldim. Kiring. Nima bo'ldi, xo'jayin? Bu ofisdan haydarishga unchalamiz menda. Har ehtimolga qarshi kerakli hujjatlarni yig'ib turibman. Yangi farosh olishibdimi? Shunaqaga o'xshaydi. Tohirisini bilib qolibdi. Buni endi ko'rib turibman. Shpionga o'xshaydi.
İş boşlandı. Bizga xalaqit beryapsan. Xo'p. Tohir o'z aslida. Mana shu farroshlarga mos menejer. Hali bizni haydagani uchun pushaymon bo'ladi. Ko'ramiz. Tanlovni qanaqa qilib o'tkazarkan. Shu xo'jayin. Shu asabiylashayotganingizga qaraganda baribir bu yerdan haydalish kuyunchalar ekanmiz-da. Narsalarni yig'ishdi. Biz endi bu loyihada ishtirok etmaymiz. Nega jag'ingni bog'lab olding? Hozir esdan chiqaruvdim-a. Yana eslatdingiz-a. Tishim yo'q og'riyapti. Shuncha qilgan to'at ibodatim hammasi bir tin bo'ldi-ya. Xudoyim, shu ham kammi menga. Seni bu ahvolda ko'rganlar mayit tirilib ketdi deb o'ylaydi. Kuling. U nimanidir hidin olganga o'xshaydi-da. Oldingi kasdinglarmi? Qaysi mezonga qarab o'tkazgansiz deb qoldi. Hakim ko'p bergan bo'lsa, o'shanga qarab tanlaganmiz demadingizmi? Agar kerak bo'lsa, siz ham ishingiz to'g'ri. Ey, ising joydami? Yo'q. Hali hammaga shunaqa deb yuribsanmi? Yo'q. Bu gapni faqat sizga aytdim. Men og'zim sizday. Nega og'zing mendek bo'larkan? Hali shu sassiq og'zingga meni tinglashtiryapsanmi? Yo'q, tinglashtirmadim. Sizni ismingizga o'xshab mahkam demoqchi edim. Xolos. Birov o'laman desa sen kulaman demagin. Bo'ldi. Hop. Bo'ldi, xo'jayin. Boshqa og'zim bilan sizni og'zingizga tenglashtirmayman. Qanday zo'r loyiha edi-ya. Shuncha qofiz bo'laman degan bor edi. Essiz shuncha urinishlar. Shuncha vaqt. Qanchasiga va'da berib qo'ygandim-a? Shunchasi. Hey. Hali ham kech emas. Yo'q. Hali ham umid qilyapsizmi? Yiqilgan kurashga to'ymaydi degani. Siz bo'lsangiz kerak-a? Nima? Hali ham yiqilmadingizmi demoqchi edim. Men bilan ishlaganda yiqilishni xayolingga ham keltirma. Xo'p. Nima? Reja bormi? Reja bor. Hozir. Qanday reja? Operatsiya imi? Yo'q. Operatsiya K. Xo'jayin? Uyatmasmi? Uyat joyi yo'q. K. Ya'ni tanlov uchun casting operatsiyasi. Shunaqa demaysizmi, xo'jayin? Yaxshi nom ekan. Castingni Tohir o'tkazadi. Mevasini esa biz yeymiz. Casting xulosalarini esa o'zimizniki qilib olamiz. Shunda Tohirdan voz kechib yuborishganlarini o'zlari ham bilmay qolishadi. Hali. Qoyilman, xo'jayin. Bo'ldimi? Ey. Shu yerga ham turib olib artasanmi? Farosating bormi o'zi?
Nega nuqul oyog'im ostidan chiqaverasan, ha? Menga qarang. O'zingiz xuddi bir narsadan quruq qolganda yugurib kelyapsiz-ku. Aytishga ham ulgurmadim. Keyin birovlarni g'ibat qilguncha ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmasmidi? Nima? G'ibat qilguncha? Ha, g'ibat qilguncha. Hali sen gap o'ylab yuribsanmi? Tavba. Bu kompaniya nuqul senga o'xshagan tomi ketganlarni ishga oladimi deyman? Nima? Kech nima? Qoch. Uzur, olib qo'yish esimdan chiqibdi. Ayb o'zimda, uzr. Qog'ozlarga qarab kelayotgandim. Olib qo'yish esimdan chiqibdi. Kechqisi yo'q. Ko'rmoqman. Yana bir bor, uzr. Tohir aka. Labbay. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Xo'sh. Havaskor qo'shiqchilar o'rtasida kasting o'tkazayotgan ekansiz. Ha. O'sha kastingda men ham qatnashsam maylimi? Siz? Ha. Baribir ham havaskorlar ekan-ku. Ixtiyoringiz. Ana devorda e'lonlar, shartlar turibdi. Ko'rib chiqing, biz qarshi emasmiz. Muhimi iste'dod bo'lsa bo'ldi. Rahmat. Arzimaydi, rahmat. Kechirasiz. Yana bir bor. Hech qisi yo'q. Ey. Ya. Mana bu tushni Ilzi bilan olib tashlash kerak. Endi bu tushni sizga hech ham kerak yo'q, Jahongir aka. Qanaqa do'xtirsiz? Shunaqa deb nechta tushimni olib tashladingiz? Ha, mana bu kasal tishlarni sug'urib tashlamasa bo'lmaydi. Asorat yomon bo'ladi, Jahongir aka. Qani o'zingiz. Ey. Ey, nima bo'lyapti? Ey, do'xtayapti bu. Mana bu. Qoningiz og'riyotgan bo'lsa ham baqiravermang. Sizni ovozingizdan meni kasallar qochib ketyapti. Ana eshityapsizmi? Men sizga nima dedim? Sizni oshinchi. O'shanda gaplashamiz. Qanaqa do'xtir ekansiz? Meni tishlarim siznikiga o'xshab kasallamas. To'g'ri kelgan narsani yeyvergandan keyin tish kasallanadi. Hammaning tillaring bir. Sizlar o'zi nimadir qilmoqchisizlar meni? Bosh vrachning ovozi kelyapti. Bolalar, bugun stomatologiyaning birinchi vazifasini o'rganamiz. Stomatologlarning birinchi sharti nima ekan, har kim biladi? Tishni shartni olib tashlash. Hayyo'q, birinchi sharti jihozlarni tartibga solish. Bu ham to'g'ri. Lekin bu birinchi shart emas. Qani kim aytadi? Jihozlarning sozligini tekshirish. Juda yaxshi, bu ham to'g'ri. Tozalik. Tozalik? Juda to'g'ri. Haqiqatan, birinchi o'rinda bolajonlar, tozalik turadi. Stomatolog xuddi farroshdek bo'lish kerak. Ertalab ish boshlash uchun xonaga kirganida xonani farroshning ko'zi bilan assalomu alaykum do'stlar. Yaxshimisiz? Kelinglar. Farroshning ko'zi bilan ko'rish kerak. Tozalab, o'shandan keyin ishni boshlash kerak. Shuning uchun bugun sizlar bilan klinikamizda tozalik kunini o'tkazamiz. Boshqacha aytganimizda stomatologik farroshlik qilamiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli-ya, sharti bunday. Agar shu xonada siz ishlaganingizda xonadagi jihozlarni qanday tutgan bo'lardingiz? Keyingisi gigiyenik talablarga qanday amal qilgan bo'lardingiz? Shu shartni bajarganlar amaliyotning birinchi bahosini oldi deymiz. Tushunarlimi? Ha, tushunarli. Oydin.
kinoga borish desangiz bo'lmaydimi? Mazza qilib kino ko'rardi. Bo'lmasa-chi, hamma xona-xonaga bo'linib ishni boshlanglar. Roppa-rosa 2 soatdan keyin kelib, o'zim bitta-bitta ishlarni qabul qilib olaman. Tushunarlimi? Harakatlar, boringlar. Qani, siz boshlang, Oydin. Yaxshi keldingmi, Mashrab? Oning yaxshimilar? Rahmat. Hamma yaxshi. Opa, ish bilan bo'lib oldingizga kela olmayapman. O'tiring, qani, bafurji gaplashaylik. Qanday bo'larkin? O'tirsangiz-chi. Xo'p. Mayli, hech qisi yo'q. O'zimni o'kam. Aytgancha, senga bir gapim bor. Bitta firmada farosh bo'lib ishlayotgandim. Ular tanlov o'tkazishyapti. Havaskorlar o'rtasida. Men ham shunga qatnashmoqchiman. Sen ham qatnashmaysanmi? Yo'q, opa, vaqtim yo'q. O'zi qanaqa tanlov? Yosh iste'dodlarni izlab topish uchun tanlov. Yaxshi-ku. Qatnashing unda. Sizda yaxshi ovozingiz bor. Yaxshi raqsga tushasiz. Men qatnashaman dedim. Shunchaki sen bilan birga borsak yaxshi edi-da. Nima deysan? Opa, hozir bunaqa narsalarga vaqtim yo'q. Kechqurunlari navbatchilik qilyapman. Ha. Mayli, men qatnashib ko'ray. Agar omadim kelib qolsa, keyin seni ham chaqiraman. Shunda o'zimiz ansambl tuzamiz. Bobing ham ansambl tuzgan-ku? Tomoshalar ko'rsatishgan. Bizni ham bir kun omadimiz kelib qolar. Nima, ishingizdan ko'nglingiz to'lmayaptimi? To'g'risini aytsam, Mashrab, yo'q. Faqat uyalganimdan uyga ketmay yuribman. Onamga ko'p pul ishlab kelaman deganman. Opa, meni unda qatnashing. Sizning ovozingiz borligini boshqalar ham bilsin. Keyin bunday qiynalib yurmaysiz. O'zim ham shuni o'ylab turibman, Mashrab. Qatnashaman. Sovmasdan ovqatingni ye. Choydan ol. Yesang-chi. Tarqatyapti. Assalomu alaykum. Hech narsa tarqatayotgani yo'q. Bilasizmi, xolajon? Bu yerda qo'shiq aytishga qiziqadigan havaskorlar kastingi bo'lyapti. Kasting? Bu nima u kasting? Qo'shiq aytirib, ovozlarni tanlab olishyapti, yaxshi san'ati borlarni. Artist bo'lish uchun. Artist bo'lish uchun? Ha. Tavba. Bizning davrimizda nonga shunaqa navbatda turishardi odamlar. Hozirgilar artist bo'lish uchun navbatda turadigan bo'lishibdi. Ha, zap zamonlar kepti-da. Hayajon, balki siz ham o'zingizni sinab ko'rarsiz. Rostda. Ovozingiz ham juda shiraliga o'xshayapti. To'g'ri aytasan, bolam. Shu shirali ovozimdan cholim o'lib qutuldi. Rostdan ham sinab ko'rsammikin, a? Ha? O'zim bilmay yurgan bo'lsam, shoyat ovozim bo'lsa. Balki bo'lsa. Ha, to'g'ri. Bo'ladi, xolajon. Unda siz ham navbat keltiring. Shu bahonada to'y tomoshada yurib, nevara chevaralarimni uyli joyli qilib olgan bo'lardim. Abujon? Ha. Unda siz ham navbatda turing. Faqat navbatingiz kelguncha narigi dunyoga ketib qolmasangiz bo'ldi. Shu deganlaring uchun ham navbatda turaman. Qo'rqmanglar, tanlov o'tkinchi o'lmay turishga va'da beraman. Navbatga turib oling. Yo'q, endi qiziq bo'ladi. Bu jonim tinib tinchimas aka. Aka jondan umid qo'yaver. Marhamat, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Marhamat.
o'zim yozgan qo'shig'im bor edi, shuni aytib bermoqchi edim. Qo'shiq? Qani? Ha, qo'shiq. Eshitaylik-chi. Mayli, eshitamiz. Balki keyingisini ko'ramiz. Yo'qdir, rahmat. Tayyorlanib keling. Zona juda past ekan. Bo'ladi. Ularni ham nomlardan o'zim gapiraman. Nima o'xsam ham bo'laveradi deb shuni olib keldingizmi? Yo, o'zi nima maqsadda keldi? Buncha meni kuydirasan. Har zamonda bir qarab voy bi ajalay. Uldurasan bechala uldurasan tog'da yurgan ulkiga men nechun zanjir solay oy Siz? Ha. Siz nimaga kastingda emassiz? Haligi kastingda navbat katta ekan. Keyin ularni oldida menga yo'l bo'lsin. Balki sinab ko'rarsiz. Navbatda turganlar ham sizdan a'lo emas. Hammasi xom xayol bilan kelgan. Nima? Umid bor deyapsizmi? Keling, darro tanish bo'lishlik qilmaylik. Ovozingizni oldin hakamlar eshitib ko'rsin. Keyin bir xulosaga kelamiz. Shaharga ko'chib keldik. Bobom esa amakim bilan qoldilar. Bobom shundan keyin juda ham cho'kib qoldilar. Negadir dadam bilan orasi buzildi. Ular hamisha bahslashar. Bobom nimadandir norozi. Nuqul dadamni ayblar edi. Hozir ham qo'ng'iroq qilsa, sen meni yer qilding, bir umrlik do'stimdan ayirding deb ta'na qilib qoladilar. Shuning uchun ham bobom bilan dadam kam gaplashishadi. Dadam ham o'sha voqealarni eslagisi kelmaydi. Bobang haqida shunchalik ko'p gapirgansanki, hatto men ham bobongni ko'rgim keladi. Bilasizmi? Bobomning eski kasali bor. Shuning uchun dadam vrach bo'lishimni istaganlar. Kasblarini tashlab ketganlardan so'ng bobom dadamdan juda qattiq ranjiganlar. Haligacha ranjiydilar. Aslida meni shu kasbni tanlashimni dadamdan ko'ra bobom xohlaganlar. Dadam bobomning orzusini men orqali amalga oshirmoqchi. Shunday qilsam bobomni tanalardan qutulaman deb o'ylaydilar. Unda xotirjam bo'lsa bo'lar ekan.
Kuyovim doktor ekanini bilsa, ikkalovi ham xursand bo'ladi. Sizni qayerlaringizdir, bobomga o'xshab ketadi aslida. Bu tabiiy. Chunki men ham bobomga o'xshayman. Lekin menga bobomdan ko'p narsa o'rgatgan. Bobolar esa bir-birlariga o'xshaydi. Voy. Men hali boboyga turmushga chiqaman. Yo'q. Bunga aslo rozi bo'lmayman. Bekor qilasan. Boboylar o'ta mehribon bo'lishadi. Ular hech qachon yaxshi ko'rgan insoniga yomonlikni ravo ko'rishmaydi. Va yaxshi ko'rganlarini boshiga ko'tarib yurishadi. Bu gapingiz rost. Meni bobom ham meni juda yaxshi ko'radilar. Shuning uchun meni hech kimga xafa qildirib qo'ymaydilar. Hatto dadamga ham. Men esa bobomni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Bobom men uchun butun umrini bag'ishladi. Endi navbat meniki. Menga qarang. Bobolarimizni bir-birlariga tanishtirib qo'ysak-chi? Ularni til topishib ketishi oson bo'lardi. Yaxshi taklif. Bobomga aytib ko'raman. Balki ular bir-birlarini tanishar. Oldin tanish bo'lishsa, endi biz sababli do'st bo'lishadi. Do'st emas, quda bo'lishadi. Yoki faqat do'st bo'lib qolishini xohlaysanmi? Kelavering. Marhamat, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. O'zingizni tanishtiring. Xonzoda Toshmatova. Xorazmdanman. Xo'p. Nima ijro qilib berasiz? Qo'shiq. Unda marhamat. Boshlang. Xalq o'zi tirgan aziz mehmonim o'g'lim o'xshaydi ovozing seni tez xabarim bergilay chiqmasdan canım o'g'lim o'xshaydi ovozing seni balama o'xshaydi ey unalışın seni oğlum gitti sultan başım haruldu oğlumni görmek ey könlüm zaruldu yığlamak deyinik ki gözüm kör oldu ey garip amen Ovozing seni o'g'lima o'xshaydi ey nolishing seni Garipa men sevdim ey nalışın seni Oğluma
Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Bu Xorazm xalfachiligi. Oshiq, g'arib va shohsanamdan kuyladilar. Menga ma'qul. Maromiga yetkazib aytdilar. Ha, menga ham ijro yoqdi. Bu maqomdan ko'ra xalq qo'shig'iga yaqinroq. Bular hozir unutilayotgan qo'shiqlar. Ularni albatta qayta tiklash kerak. Tohirbek, bu qizni tarbiyalash kerak. Unga ustoz kerak. Keyin xohlagancha loyihangizda foydalanishingiz mumkin. Tushundim. Bo'lmasam, keyingi qatnashchilarni chaqirsam bo'ladimi? Yana 3-tasi bor. Mayli, eshitib ko'raylik, chiqing. Keyingisa kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoy, hoy qiz. Hoy. Nima qiliq bu? O'tir. O'tir, bo'lib qatlangan choy beraman. Shoshib turma, oyi. Shoshib turganmish. Shuncha ertaroq uxlash kerak. Yarim kechasigacha kitob titkilab o'tirmasdan. Imtihonlarim boshlangan. Ulgura olmayapman. Shu otangamchi seni shu institutga berib o'zi xato qilganlarda. Qiz bolani o'qishmasdi bu. 6 yil o'qiysan, ha? Bu turishda qar qiz bo'lib qolasan. Men o'zimga qolsa dizayner bo'lmoqchi edim. O'zim ham qiynalib ketdim bu o'qishda. Bo'pti, men ketdim. Voy voy voy. Yaxshi ham mashrab aka borlar. Hay, choyni ich bor. Rahmat, to'ydim. Bo'pti, yaxshi borib kel. Ha. Keling. Assalomu alaykum. Qizing qani? Ovoz eshitayotgandi. Ketdi. Imtihoni bor ekan. Ha. Shu dadasi, qizingiz bechora ham qiynalib ketdi. Hali ordinatura dermidi? Nima derdi? O'shani ham o'qish kerak. Ha. Bu ketishda qar qiz bo'lib qolmasa bo'ldi ish qilib. O'zi aytgan kasbni tanlaganda allaqachon bitirgan bo'lardi. Agar uzatgan bo'lganimizda hozir nabiralarimizga tizzamizga yana boshlama shu gapni. Shu yili to'yini ham qo'yamiz. Ordinaturasini esa eri o'qitib oladi. Shunaqa deysiz, baribir yuragim g'ash. Qizim o'tirib qoladimi deb. Baribir uni shu o'qishga berib xato qildingiz-da. O'zingizni boshingizga tushgani ham yetarli edi. Ko'p valdiraman. Peshonasida borni ko'radi. Qizingga Gulsumga ukol buyuribdi. Bor qilib kelsin. Undaqa qarama, o'zim Oybekka aytdim, Oydin ukol qilib qo'yadi deb. Hay dadasi, shu badavlat xotini bitta hamshira topishga qurbi yetmas ekanmi? Qurbi yetadi, lekin negadir u mendan so'radi. Yaxshi hamshira gaplashib ber deb. Men Oydinni aytdim. Endi bir ukol qilib kelishini ham minnat qilyapsan. Ay, bo'ldi, bo'ldi, aytaman, boradi. Imtihon topshirib kelsin, boradi. Kecha qolsa qaytishda o'zim olib kelaman. Aytgandek, dadam bilan gaplashgandim. Juda xolg'inga o'xshadilar. Voy, tinchlik ekanmi? Mazalari yo'q ekan. O'zim doktorlarga ko'rsataman deb chaqirdim. Dadasi, agar kelsalar otangiz bilan yana tortishib o'tirmang. Ha, nima desalar ham xo'p deyavering. Ha, endi dadamiz ham kuyinganlardan gapiradilar-da. Axir sizni ne niyatlarda o'qitdilar? Ha, endi birdaniga bunaqa bo'lib ketdi. U kishiga ham oson emas-ku. Nima, men ataylab kasbimni tashlab ketibmanmi? Xuddi osmondan tushgandek gapirasan-a? Endi sen qoluvding, adamni qo'zg'atmagan.
iştahanım, iştaha kıldın. Kutup koymadın mı? Her dönem keç kılasın ha? Kutup koymadınız mı? Yarım saatten beri kutu yapma seni. Bilesiz ki, hiç vakitli tura olmayayım ben. Bu tür işte, ergeteysen kaltayını takıda kalasın. Kalmayayım ben. Çünkü beni keç duruşumla bile de genge durmuş ki çıkamam. Ma. Ha bu opta. Ma. Bana o kitabını ol. Çöğüdüken savaşlarını tayı geçizip koyayım ben. Yok, en doğrula koyayım. Fakat yapılasayım olgana. Şunca yıldan beri yapıladım ki, bu yolu yiyeyim yapılayım ben. Bana. Bak, olmadı. Rahmat. Şarmanda kılma. Hareket kılaman. Kungil koyay, men ne çun